O'zi boy bo'lish oson, bittagina duo yetadi. Bir kun ustozimdan hazil aralash so'radimda, Qur'oni Karimda, boshqa kitoblarda hamma narsa bor. Bitta dona duo o'qib boyib ketsa bo'lmaydimi deb so'rasam, bor unaqa duo dedilar. "E," dedim, "unda o'rgating" dedim, ertalabdan kechgacha yugur yugur qilib yuribmiz, bu pul topamiz deb. Bitta duoni o'qib boy bo'lib ketsa zo'r ekan-ku dedim. Aytdilarki, agar shu ishni qilsangiz o'rgataman dedilar. Bitta oldida sharti bor dedilar. Faqat aniq qilaman deng, o'rgataman dedilar. "E, albatta qilaman" dedim. Keyin ular tushuntirib berdilar. Sharti 40 kun davomida Voqea surasini xatm qilasiz dedilar. Xatm qilganda ham o'zini qonun qoidasi bor. 40 kun davomida birinchi kuni bir marta, ikkinchi kuni ikki marta, 40-kuni 40 marta xatm qilishingiz kerak dedilar. Aytdim, bo'ldi, qilsa bo'ladigan narsa ekan u deb kirishdim. Voqea surasi o'rtacha sura, taxminan 2,5-3 minutda o'qib tugatsangiz bo'ladi. Birinchi kuni bitta xatm qildim, ikkinchi kuni ikkita, 18 yo 19-kuni ketadigan bo'lib qoldim, qolib ketdi. Keyin ustozimdan so'rasam, aytdi.